bismillahi rohmanir rohim shayx mustafa adaiy hafizoullohning al jamiyfi ahkaminisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun yettinchi may ikki ming yigirmanchi yil haj mavzularini boshladik o'tgan darsda ayol erkakni nomidan haj qilishi erkak ayolni nomidan ayol ayolni ayol, nomidan hammasi joizligini o'tdik ayol bola nomidan haj qilishi yosh bolasi nomidan mumkinmi mü? shu mavzuga kelganda bunda hadis bor imom muslimda keladi ibn abbos roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ravha degan joyda bir guruh odamlarga ki yo'liqdilar kim bular dedilar musulmonlarmiz deyishdi işte. rasululloh salllohu layhi sen kimsan dedilar yani, ular ayt ular aytgan siz kimsiz degan yani, rasululloh alayhi vasallam tanishmaganda de demak musulmonlik lekin rasulullohni tanishmagan avvalgi zamonda rasmi yo'q bo'lgan boshqa yo'q bo'lgan iymon keltirgan lekin tanishmagan rasulullohni shunda rasululloh alayhi vaallam men rasulullohman deganlar shunda o'shalarni ichidan bitta ayol bolachasini ko'tarib mana bu bolani haj qilsa bo'ladimi yo rasululloh degan rasululloh m ha ajri senga deganlar mana bu ochiq dalil ayol bolasidan haj qilsa bo'ladi faqat bu uni umr hajini sohit qilmaydi baribir ya'ni bu bola ertaga katta bo'lib o'zi puli bo'lsa umrida bir marta haj qilishi kerakku u sohit bo'lib ketmaydi bu boladan yoshligida qilgan haji bilan chunki u mukallaf emas masida u balog'atga ketgan emas edi ya'ni uni ajri o'sha uni nomidan haj qilgan odamga ketadi endi bu yerda nima bo'lganda ham u odam o'zini u, hajini qilib qo'yaverish kerak deganida o'zini hajini qilib qo'yaverishi kerak nima <speaking in> foydasi bor barbi o'ziga qaytib kelar ekan ya'ni qachon bu narsani ko'rsak bo'ladi masalan o'ziga qo'shib olib ketdida bir odam bolasini kichkinagina bolachalarni yetaklab yurishadiyu ihromchani kiygizib qo'yib bolalariga o'shanda buni tasavvur qilsak bo'ladida ya'ni o'zi ketdi o'ziga qo'shib olib ketadi bolasini ham o'shanda ham o'zini haj qilganligi ajri bor ham o'sha bolachasi nima qilsa ehromga kirib unday tavof qilib yuradi dadasi bilan yoki borib sochini olishadi uni ham o'shanda nima qilsa otasi haj qilgandek ikki barobar yoki onasi bian ikki barobar haj qilgandek bo'ladi o'sha holatlardagina buni tasavvur qilish mumkin keyingi mavzu ayol kishi ehromdan avval g'usul qilib xushbo'ylik surishi mustahabligi ma'lumki ehrom payti mumkin emas xushbo'ylik surish shuning uchun ehromga kirishdan avval surib olish kerak xushbo'yliklar toki keyinchalik hidlanib yurmasligi uchun abu davudda hadis keladi olishar roziyallohu anhudan mo'min u kishi aytadilar biz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan makkaga chiqardik ya'ni hajga umraga peshonamizga xushbo'y suk bog'lab olardik ihromda suk degani xushbo'ylik peshonalariga surib peshonalariga ge bog'lab olgan ekanlar bog'ich qilib ya'ni ehromga kirishdan avvalda ihromga kirgandan keyin emas ihromga kirishdan avval birimiz terlasa yuzga oqib yotardi shu deganlar de masalan ehromga kirishdan avval sochlariga shunga o'xshagan bir joylariga surib olganlar keyin ehrom paytida uni ta'siri qolib hattoki mana hidi yoki rangi chiqib tursi, tursa ham hechii yo'q ekan misol uchun aytsak hozirgi kunda har xil kremlar bor yoki bir mana qo'ltiq ostiga suriladigan narsalar shunga o'xshagan narsalar badanga suriladigan narsalar ehromga kirishdan avval odam o'zinig badaniga surib olsa shularni terlamaydi hidlanmaydi keyin ihromga kirgandan keyin ham bular undan hidi kelib tursa zarari yo'q chunki bu ehromga kirishdan avval surdi qaytarilgani shuki ihromga kirgandan keyin qaytarilingan rasululloh bundan qaytarmasdilar deganlar mana ya'ni ihromdan avval surib ishlikdan mana keyingi rivoyat ham shu abu dovudda kelyapti oysha roziyallohu anhudan biz g'usul qilardik o'sha xushbo'yliklarimiz bo'lgan holda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan ehromdaligimizda ham va ehromda emas paytimizda ham deganlar de ya'ni rasululloh qaytarmasdilar ihromdan avval surib olsalar ihromdaligimizda deganda de shu ya'ni ihromdan avval surib olgan ehromga kirgandan keyin ham zarari yo'q shundan qaytarmasdilar bu narsa nafaqat erkakka imom shofiydan kelgan ki um, kitabul umda aytganlar erkak erkakka ham ayolga ham mumkin degan ehromga kirishdan avval xushbu'lik surib olish olishligi faqat ayolga ta'kidliroq ayol hidlanib yurmasligi uchun keyingi mavzu ixtisalun lil ihrom nifos ayol ehromga kirishda g'usul qilib kirishligi masalan bir ayol tug'di hajga ketayotganda tug'ib qo'ydi ihromga kirish kerak hchqisi yo'q nifos holda ehrom bog'lanaveradi hayz holda ham aytdikku ehrom bog'lani uradi borib arafatda turadi duo qiladi boshqa qiladi hamma ishni qilaveradi faqat kabaga kirib tavub qilmaydi uni oxiriga qo'yib turadi shunga o'xshash mana bir ayol tug'ib qo'ysa ham ehromga kiraveradi g'usul qilib imom muslimda hadis kelgan jobir abdullahdan rasululloh alayhi salhm hajlarida hajjatul vadoda zul hulayfa degan joyga kelganlarida madinadan o'zi zulxulayfaga borganda ehrom o'raladida madinadan chiqib makkaga ketishda o'rtada o'sha zulxulafa degan joy bor o'sha yerga borganda madinadan chiqqan odamlar ehrom o'rash kerak o'sha yerda endi ehrom o'raymiz deb turilgan joyda de, abu bakrni xotinlari asmon umays muhammad ibn abu bakrni tug'ib qo'ygan mana abu bakrni o'g'li muhammad ibn abu bakr bugun haligi uh, uh, iofo kitobini sharhida aytdikku ya'ni misrga voliy bo'lgan shu o'g'illari shu o'g'illari hajda vadoda onasi hajga ketayotganda tug'ilib qo'ygan asmo abbakrni xotini keyin rasululloh sallallohu alayhi vassallamga odam jo'natishgan nima qiladi endi bu hozir hajga ketyapti tug'ib qo'ydi ihromni qanaqa qiladi shunda rasululloh rasulullohm aytganlar g'usul qilsinda va bir kiyimni istinfor qilsinda ihrom o'raversin deganlar kiyimni istinfor qilish degani avvalgi zamonda aytdikku ich kiyim degan narsani o'zi yo'q bo'lgan yoki ich kiyimni tagidan qo'yiladigan qon ketmasligi uchun qo'yiladigan hozir mana tuqqan ayol biladi juda judayam ko'p qon ketadiku oddiy narsalar ham foyda bermay qo'yadi juda ko'p qon ketadi tuqqandan keyin ya'ni endi o'sha qon oqib yurmasligi uchun kiyimni tagidan aylantirib o'ralgan ural, istinfor degani kiyimni tagidan aylantirib o'raydi ikkita oyog'ini orasidan kiyim o'raydi ya'ni keyin uni aylantirib beliga o'rab oladi xullas <gülets>, hozirgi zamondagi o'sha ich kiyimdek qilib oladi ya'ni mana shunaqa qilib bir kiyimni o'raganda mahkamlab deganlar ihrom uraver deganlar ustidan ihrom uraver degan ayollarni ihromi o'zi kiyimi ya'ni ehrom niyat qilaver degan xullas mana hajga zarar qilmaydi nifos ham hayz ham ya'ni faqat g'usul qilish kerak garchi nifos tugamagan bo'lsa ham ya'ni g'usul qilib yani, tabiiy o'zi tuqqandan keyin g'usul qilishligi like, tabiiy ayol kishida ya'ni keyingi mavzu ayollarni ehromdagi kiyimlari haqida qanaqa kiyim kiyish kerak ayollar ehromda ya'ni johiliyatda ayollar yalang'och tavob qilgan ko'ylak kiymagan keyinchalik islom kelgandan keyin bu ahmoqlikda qaytarilgan ular bunday qilishligining sababi odamlarda bir e'tiqod bo'lgan biz kiyimlarimizda gunoh qilamiz gunoh qilgan kiyimda haj qilsak hajimiz qabul bo'lmaydi ko'ryapsizmi hozirgi zamondagi irim sirimlarni aynin o'zi masalan ramazon kirganda baliq yeyish kerak ekan <imitation> qarang nimaga desa luqma toza bo'lar ekan xuddi shunga o'xshagan gapda mana bu ham qarang haj qilganda kiyimni kiymaslik kerak ekan nimaga desa kiyimlar gunoh qilingan ekan unda kiyimni gunoh qilganmi gunohni kiyim qilganmi sen qilganmisan gunohni kim qilgan sen qilganmisan kiyim qilganmisan sen qilgansan pustingni shilib tashlasang ham gunohni sen qilgansan endi kiyimni qo'y to'g'rimi postingni shilib tashlamaysanmi gunohni sen qilding baribir kiyim qilgani yo'q tering qilgani yo'q uni sen qilding ahmoqlikna qarangda mana hozirgi odamlarda ham huddi shunday ramazon kirsa harom luqmani tozalash uchun baliq yeyish kerak ekan harom luqmani kekirdaging yeganmi sen yeganmisan u kekrdagidan bunday tozalab o'tib ketsa balig'ini toza bolib ketsa shu bilan sen yeding jasadingga singib ketdi u harom baliq yegan bilan toza bo'lmaydi endi u xuddi shunga o'xshagan ish bo'lgan mana bu ham yalang'och topib qilgan keyin ha kiyimlar endi bitta ayolni agar yangi kiyimi bo'lsa o'sha yerda makkada yangi kiyim sotishgan haj uchun deb hech kim kiymagan gunoh qilinmagan kiyim bu agar ayolni puli bo'lsa kelganda yangi kiyimni olib o'sha yangi kiyimni kiyib haj qilgan endi avvalgi zamonlarda kiyim ham qimmat narsa bo'lganda endi hozir kiyim hech narsa emas agar yangi kiyimni o'sha yerdan olishga kiyimi bo'lmasa puli bo'lmasa eski kiyimlarini yechib yalang'och tovib qo'ygan avratiga qo'lini qo'yib olib bitta qo'li bilan ko'ksini to'sib olib aylanib yuravergan kaba atrofida keyin mana bunaqa narsadan islom kelib ekan bu ahmoqlik nima degan gap ya'ni shayton ana shunaqada odamni kim qayerdagi ishlar bilan o'zicha taqvodor qilib ko'rsatib o'zini ustidan kuladi odamzod ana shunaqa imom muslimda keladi hadis ibn abbos roziyalohu anhu ayollar kabida yalang'och tavof qilardi avval degan aytardi kim menga bir titvof beradi titvof degani shu tavof qilib olishga toza kiyim yuqorida aytganimizdek o'zida bo'lmasa birov menga beradimi deb so'rab ham yurganda odamlardan shu avratimga tashlab olaydigan bir parcha kiyim bo'lsa ham kim beradi menga deb so'rab yurgan keyin tavof qilib aytar ekan a bugun endi avratni ba'zi qismi yoki hammasi ochilib ketadi endi uni ochilib ketgan joyini men halol qilganim yo'q deb aylanib tavf qilib yurar yurarkan ya'ni o'zi yalang'och men qaranglar kare, deb ochganim yo'q sizlarga deb miriq miring qilib tavf qilib yurar yurarekan hammaga ana shunaqa kulgi bo'lib o'zi yalang'och bo'lgan yani. endi aytyapmizku hozirgi zamondagi qalbini tozalar ham xuddi shunga o'xshaydi o'zi yalang'och ko'chaga chiqib oladida yarim yalang'och bo'lib endi erkaklar qarab qo'ysa unga men senga qara deb kiyindim mama bu bo'lishi kerak deydi qiziqda bu narsa qarang sen yalang'och chiqib olasanda endi makka mushuka ayollarga o'xshab men senga qara deb yalang'och bo'lgan kim qaramaydi yalang'och yurgandan keyin bitta odam kim qaramaydi tabiiyki qaraydi u to'g'rimi shuning uchun ham arablarda avvalgi zamonda shunaqa narsa bo'lganki uryan rasululloh hadisda aytganlar ana nazirul uryan men yalang'och ogohlantiruvchiman deganlar nima De degani bu yalang'och ogohlantiruvchi rasululloh hech qachon yalang'ochlanmaganlar bu kinoya arablarda avvalgi zamonda bir joyda dushman bosib kelayotsa agar bitta odam tepalikni ustiga chiqqanda yap yalang'och bo'lib avlotlarini shalovratib raqs tushavergan kiyimni hilpiratib nima uchun dushman bosib kelyapti hamma unga qarasin ana shu uchun bitta odam okay, yap yalang'oc bo'lib okay. avratlarini shalvratib tepaga chiqib olib okay, minorani ustida masalan yoki bir tepalikni ustida raqs tuchaversa kiyimini hilpiratib tabiiyki hamma qaraydi bunga nima qilyapti u deydi hamma qaraydi unga ana shu dushman kelyapti degan narsani hammaga e'lon qilish uchun yalang'och bo'lib ogohlantirgan o'zini odamlarni rasululloh o'zlarini ana shunga o'xshatganlar men ana shunday qattiq ogohlantiraman sizlarni qiyomatdan deb aslida yalang'och bo'lmaganlar maqsadni bir rivoyatn bu yerda aytishdan yalang'och bo'lgandan keyin qarash odamlar unga tabiiy holat bu tabiiy holat bu ha, bu kishi yalang'och bo'lib sakrab hamma yog'ini shalvratib tovf qilar ekanda ha endi men sizlarga halol qilganim yo'qdir derkan qarang avratimga qarashlikni nima degan gap bu halol qilmasang kiy ustingga hozirgidan ham xuddi shunday deyapmiz yalang'och yurar ekan ko'cha ko'yada yarim yalang'oc bo'libdi hamma yog'ini ko'rsatib ha endi birov qarasa men senga qaratib kiyinganim yo'q deb oladi nimaga kiyinding unda yoki <yek> hozirgi kunda yana bir boshqacharoq uslubi bor buni o'zlaricha odobliroq uslubi bor bitta ayol har xil fitnalik postlar qo'yar ekan facebookka sahifa ochib olib masalan yoki erkaklarga do'stlik tashlar ekanda erkak odam keyin ozroq suyilib ketib qan deb gap boshlasa u bilan endi yozib qo'yibdi bir shayxa o'zi chiqib olgan shunaqa deb yozib qo'yibdi bittasi mana o'zini shayxa deb olganlardan bittasi shunaqa qilyapti mana ayol senga do'stlik tashasa, bu degani sen bilan u gaplashmoqchi degani emas ekan ayol senga layk bossa qo'ygan postingga bu degani u seni yoqtirib qoldi degani emas ekan ayol senga komment yozsa bu degani sen bilan gaplashgisi kelyapti degani emas ekan ayol kishi seni do'stligingni qabul qilsa senga erga tegisi kelyapti degani emas ekan ha ayollarda shunday sen ayolsan kallangni ishlat sen ayolcha fikrlama erkak boshqa maxluq u ayollarda shunday bo'lishi mumkin rostdan ha shunaqa bittasi unga layk bossa ham halak bosdi deb qo'yaveradi yoki bittasi komment yozsa ham ha komment yozdi deb qo'yaveradi ayollarda shunaqa bo'lishi mumkin lekin erkak odam unaqa emas bitta ayol kirib uni bir <laughs> narsasiga lake bosdimi yoki bir komment yozdimi yoki bir smaylik qo'ydimi kulgili qilib masalan kulgan kishi bo'lib birdan erkak odam bu nima qilyapti menga gap otib deydi sog'lom erkak ana shunaqa qiladi shuni bilib oling agar u hech narsa qizig'i yo'q erkak bo'lsa u kasal erkak u sog'lom erkak albatta u nima menga bunaqa qilyapti deydi ya'ni birdan u hayoli buziladi u narsani shahvati qo'ziydi sog'lom deganda maqsadim shu endi hozir ma holatim shunga o'xshayapti deyapmanda makka mushuk ayollari ham o'zi yap yalang'och bo'lib yurar ekanda lapanglab tavob qilib kaba atrofida ha bugun endi hamma yog'im ochiladi yoki ba'zi joyim ochiladi ochilib ketgan joyini halol qilmayman qlmayman debar hozirgi kim oladi ishi ham xuddi shunday deyapti rasmini ham qo'yib oladi ba'zilari kerak bo'lsa o'zini profiliga facebookiga instagramiga boshqasiga hamma narsasini qo'yadi kirib u o'sha ehtiroslarigacha izhor <laughs> qiladi qiynalib ketdim deydi unday edim deydi har xil gaplarni yozaveradi mundoq o'qigan odam sezadi bu ersiryapti bu gapni ochig'i shu bo'ladi ya'ni bir narsa desa keyin birov nimaga menga bunaqa qilasan gap octyapsan deydi a sen qara qilayotgan ishingni o'zingni o'zingga sezilmayotgan bo'lishi mumkin lekin erkak odamga seziladi u xuddiki endi mana o'zini taqvodor qilib mana kabada ekan yalang'oc tovub qilgan ayollarga o'zini o'xshitib oladi men halol qilganim yo'q senga nima chiqib olding halol qilmasang u butun internetga bu johiliyatdan kelganda mana shunaqa narsa ya'ni shunda mana bu oyat tushgan ya bani adama ey odam bolalari har bir masjidda ziynatlaringni olinglar ya'ni unaqa qilib yalang'och tavob qilmanglar ziynat bilan yopilib yani, chiroyli odamga o'xshab tavob qilinglar <laughs> <laughs> aytyapmizku olloh hayvonlarga hattoki kiyim bermagani bilan jun ya, bergan jun ustida juni bor yopilib turadi yo yoq ko'rinmaydi hayvonlarga endi <laughs> odamga olloh u narsa xunuk deb jun bermagan hamma yog'i jun bo'lmaydi <laughs> ustida kiyim bergan olloh aql bergan odamgada o'sha aql bilan kiyim tikasan degan o'sha kiyimi <laughs> yopib turadi hayvonlarda suamasai qarasangiz dumi bor kiyimi yo'qligi uchun ustida uni dumi bor o'sha dumi bilan avratini yopib turadi qarasangiz to'g'rimi avratini yopib turadi odamda dum yo'q odamga xunuk chunki u dumi bo'lishi odamni shuni o'rniga olloh odamga kiyim bergan aql bergan ya'ni aql bergan aql bilan kiyim tikib olasan o'sha dumni ham o'rnini bosadi ustidagi o'sha hayvonni junini ham o'rnini bosadi aql bilan hamma narsani o'zing qilib olasan degan endi hayvondan battar bo'lib u kiyimsiz yurmaydiku ya'ni ibodat vaqtida xususan xullas endi yalang'och tavub qilish yo'q oxirgi hajlarda rasululloh abu lm mana oxirgi hajlaridan avval jo'natganlar odamlarga e'lon ber kabada bugundan boshlab yalang'och odam ta qilmasin deganlar mana haligi iymoni o'chganlarni nazariyasi bo'yicha endi qarang mana shunday joydaki yalang'och yursa ko'chada ham eni yang'och yurishi kerakmi hunaqa bo'lib yoki ba'zi <yorken> shunga şey o'xshagan odamlar hijob arablarni eski urf odati deydi qanaqa arablarni odati arablar yalang'och yurgan mana hijob arablarni urf odati emas bu kerak bo'lsa yalang'och tovob qilgan ular mana endi libos qanaqa bo'ladi xullas ayol kishini imom buxoriyda hadis keladi bu erkaklarni ihromi haqida ayollarniigi ham qisman tegishli joyi -tik, bor shuning uchun keltiryaptilar abdulloh umardan hadis keladi roziyallohu anhu bir odam aytdi ya <yorken> rasululloh ehromdagi odam qanaqa kiyim kiyishligi kerak savol qanaqa bo'lyapti qarang qanaqa kiyim kiyish kerak ihromdagi odam endi javobni qarang qanaqa kiyim kiymasligi kerakligini javobini beryaptilar tushunarlii savol so'ragan odam nima deyapti qanaqa kiyim kiyish kerak deb savol beryapti rasululloh alayhi vasallam qanaqa kiyim kiymaslik kerak deb javob beryaptilar mana bu o'sha muftiy <mukluşun> odamni vazifasi savolni to'g'rirlash chunki hozir qarang qanaqa kiyim kiyish kerak degan savol to'g'rimi o'zi yo'q noto'g'ri bu savol chunki kiyimni sanog'i bormi tasavvur qilaylik hozir vasallam aytib qo'yganlardi o'sha odamga falondaqa kiyim kiyish kerak deb a qiyomatgacha endi hamma o'sha kiyimni topib kiyish kerak bo'lib qolaimii qiyin bo'lib ketardi bu narsa kiyimni sanog'i yo'qku ki. savol noto'g'ri edi shuning uchun h uni to'g'rirlayaptilar qanaqa kiyim kiymaslikni o'rgansang nimani kiyish o'z o'zidan keyin joiz bo'lib qolaveradi ming ming yil o'tsa ham ming xil kiyim chiqsa ham kiymaslik kerak bo'lgan kiyimlar ma'lum sanoqlik o'shani kiymaymiz qolgani kiyilaveradi bo'ldi savolni to'g'ilab beryaptilar mana odamzod shunaqada odamzot johil savol berishni ham bilmaydi o'zi dam rsulullohsallhu alayhi allam shuning uchun savolni to'g'rilab javobni berganlar mana <muchos> nimalar kiymasligini o'rgatyaptilar ko'ylak kiymaydi salla kiymaydi erkak odamlarga u ishton kiymaydi uh, <tip noise> ki yani. uh, va burnus kiymaydi burnus degani haligi bosh kiyimi bor kiyimlar masalan har xil kiyimlar borku bosh kiyimlik kiyimlar ya'ni va oyoq kiyim etik shunga o'xshagan to'piqqacha yopib turadigan masalan nimalar boshqa tuflilar uzun tuflilar ya'ni shunga o'xshagan narsalar kiymaydi agar biror odam shippek <noises> topolmasa <tip> mahsisini qirqib mayli to'piqdan <tip noise> past qilib ularni yani, shippay qilib oladi işte, o'sha mahssini deganlar qirqib ya'ni va zafaron va vars degan kiyimlar kiymaydi zafaron vars o'simliklar bular sariq qizg'ish rangdagi o'simliklar rang qilib ishlatilgan xushbo'ylik qilib ishlatilgan avvalgi zamonlarda ya'ni xullas bu yerda maqsad o'sha xushbo'ylik kiygan kiyimlar kiymaydi -ke degan yana sharhlasak qaytaddan hozir ko'ylak kiymaydi degan joyi ko'ylakdan maqsad badanga xoslab bichilgan narsa kiymaydi degani biz avval ham ko'p gapirdik yana gapiramiz ihromda tikilgan narsa kiyish mumkin emas ekan deb yuradi ba'zilar tikilgan narsa kiyadi badanga xoslab bichilgan narsa kiymaydi nima degani masalan ko'ylak qarang mana ustimizda ko'ylagi bor uni hozir bunday yengi bor to'g'rimi ikkita yengi bor yoqasi bor mana badanga xoslab ichilingan bunday ikki yonidan tikilgan mana badanga xoslab ichilingan narsa uni bundoq o'rab olmaysiz kishi kerak ni bundoq qo'llaringizni qiqib kiyasiz boshigizni suqib kiyasiz unga ana shu bichilgan narsa degani ko'ylak deganda ana shu narsalar tutlingan ko'ylak deganda ana shu narsala tutilgan misol tarzda aytsak men hozir shu ko'ylagimni olsamda ko'ylagimni olib yirtib yirtib yorib yorib yenglarini qirqib tashlab mana ikki mana tikilgan joyini so'tib tashlab uzunchaloq bir material qilib olib ehrom qilib o'rab olsam bo'ladimi bo'ladi tikilgan narsa kiyish mumkin emas degan gap ge, yo'q ana shuni maqsad badanga xoslab bichilgan bo'lmasligi erkaklarda bu yani. Kuyla de, Do, Kuyla yan, yani ham yana ko'ylak kiymaydi deganda ana shu nazar tutilgan bundoq uzuncharoq bir materialni o'rab oladi faqat xolos ustiga ko'ylak kiymaydi keyingisi ham xuddi shunday salla kiymaydi deganda ham yani bosh kiyimlar hammasi shunga kirib ketadi salla bormi do'ppi bormi boshiga kaska kiyib oladimi shapka kiyib oladimi nima bo'lsa ham hammasi shunga kirib ketadi erkak odam umuman bosh kiyim kiymaydi va <laughs> ishton kiymaydi buni ichiga ham xuddi shunday kindikni pastiga xoslab bichilingan bundoq oyoqlarga mana oyoq yani, suqib kiyiladigan qilingan narsalar borku ishton bo'ladimi ichki kiyim bo'ladimi oyoq suqib kiyiladigan narsalar shim bo'ladimi shortik bo'ladimi har qanday oyoqni suqib kiyiladigan narsalar shunga kirib ketadi ishton hukmiga ya'ni ularni kiymaydi erkak odam bu yerda ham xuddi shunday masalan yuqorida aytilgandey bir shimni olsamda hozir men so'tib so'tib to'rtburchak so bir material qilib yuorsam keyin shuni ehrom qilib o'rab olsam bo'ladimi bo'ladi maqsad tikilgan kiyim emas maqsad bichilgan kiyim kiymaslik ya'ni oyoqlarni suqib suqib kiyadigan masalan yoki qo'llarni suqib suqib kiyadigan kiyim kiyinmaslig kerak va burnus kiymaydi burnus nima degani dedik orqasida shapkasi bor kiyimlar arablarda qaralinsa shunaqangi haligi jalabiyalar bor uzun ko'ylaklar orqasida shapkasi bor yoki e mana hozirgi kunda har xil kurtkalar bor orqasida shapkasi bor o'sha maqsad bu yerda ham bosh kiyim bo'lmasligi ya'ni maqsad bosh kiyim bo'lmasligi va maqsi kiymaydi bundan ham maqsad o'sha to'piqni -e yopadigan kiyimlar oyoq kiyimlar kiymaslik etik bo'ladimi maqsi bo'ladimi uzunchaloq bir tufli bo'ladimi har qanday to'piqdan tepagacha yopib turadigan oyoq kiyimlar kiymaydi erkak odam ham faqat nal Na kiyadi nal Na degani to'piqdan pastga turadigan shippak kovush shunga o'xshagan narsalar to'piqdan pastda turadi agar bir odamni hech narsasi yo'q bo'lsa oyoq kiyimi mayli maqsisini qirqib kiyib olsin deyapti alhamdulillah hozir bunaqa qilishga hojat yo'q ya'ni va zafaron va vars degan kiyim kiymaydi bu degani bo'yalgan xushbo'y kiyim kiymaydi ehromdagi odam zafaron vars o'simlik deyapmiz bo'yalgan avvalgi zamonda kiyimlar bu bilan va xushbo'ylik tarzda ishlatilingan mana shunaqa kiyimlar kiymaydi endi bu erkaklarga yani dedik ayollarga buni ni ba'zisi ayollar ko'ylak kiyaveradi badaniga xoslab bichilgan ko'ylaklar bo'lsa ham ichidan ishton ham kiyaveradi ayollar ro'mol o'raydi tabiiyki ayollar yana nima bor shu faqat ayollar yuzi va qo'lini ochadi ularni ihromi shu uni hozir o'tamiz yana va yana ayollar ham o'sha xushbo'ylik surmaydi ehromida xushbo'ylik surmaydi rang barang o'shanaqangi ziynatli kiyim kiymaydi ular ham xushbo'ylik surmaydi ularni ihromi xullas ayollarni kiyimda faqat yuzi bilan qo'lida qo'lqop kiymaydi qo'liga va yuziga niqob taqmaydi mana niqob masalasi va qo'lqop masalasi haqidagi rivoyat kelyapti imom buxoriyda keladi abdulloh umardan roziyallohu anhu bir odam aytdi o'rnidan turib so'radi yo rasululloh bizga ihromda nimalar kiysak buyurasiz dedi yuqoridagidek de de payg'ambar salhalayhivasallam aytdilar kiymaydigan narsalarni buyuradilar mana ko'ylak kiymaysan ishton kiymaysan salla kiymaysan burnus kiymaysan ya'ni shapkalik kiyimlar va e, birlaringni agar kovushi bo'lmasa mahsini qirqib kiyib olaversin to'pig'idan past qilib dedilar yuqorida de de. aytilgandek va zafaron va vars degan kiyimlar kiymaysan dedilar va ihromdagi ayol mana endi niqob taqmaydi qo'lqop ham taqmaydi dedilar ayollarni ihromi bu mana erkaklarni ihromi bo'lganidek ayollarni ihromi ayol kishi endi masalan erkakka o'xshab boshini ochib yurolmaydi to'g'rimi erkakka o'xshab bitta lattani olib kindigidan tizzasigacha o'rab qolgan joyini ochib yurolmaydi yoki bitta lattani olib yelkasiga tashlab olib qolgan joyini ochib yuraolmaydi ayol kishi avrat ana shu uchun nimasinidir ochish kerak u endi ehromda erkak odam shunh joyini ochib tashlayapti mana tashqarida ochmaydigan joyini erkak odam hajga umraga borganda ehrom o'rab ochyapti ayol kishichi endi nimasinidir ochish kerak u eng yengil narsa ayol kishiga qo'li bilan yuzi to'g'rimi ana shu uchun shunigina ochishga buyuringan nodonlar bugungi kunda aytdik mana mana salom shunday joydaki ochib yuradi yani tashqarida nimaga ochmaydi deb bu <laughs> kallani qarang qanaqasiga ishlayapti shetar teskarisiga ishlaydi kalladan unda hozir erkaklarga ham shunaqa gapni gapirsak bo'ladi nimaga <laughs> sen unda kostyum shim kiyib yuribsan nimaga <laughs> sen ham bitta mundoq kindigindan tizzanggacha bitta narsani o'rab olda <laughs> hajda yurgan odamlga o'xshab yuraver ichingdan ichki kiyim ham kiyma ustingga bir ko'ylak ham kiyma kostyum ham kiyma nimaga unaqa qilib yuribsan sen kostyum shim kiyib erkak odam chunki tabiiyki aytadi ha endi erkak odam eihromida u deydi u yoqdagi unaqa qilib butun dunyoda shunaqa qilib kiyinib yuradi emasku endi ihrom u o'shayerda shunaqa kiyiniladi allohga bir hokisorlikni ko'rsatiladi shu uchun shunaqa kiyadi erkak odam bo'pti ayol ham xuddi shundaydi tashqaridagi kiyim emas ayolni u ichkarida shu ihromda ya'ni qayerinidir ochib bir hokisorlikni erkaklarga o'xshab ko'rsatib beradi shug uchun yuzi va qo'lini ochadi u yerda u ham endi <yöme> yuraveradi degani emas ochib shunaqa qilib taqmaydi niqob va qo'lqopni lekin yuzni yopishlik rivoyatlarda bor hozir o'tamiz buni bribir niqob boshqa yuzni yopish boshqa niqob tushunarli masalan haligi maska qilib kiyib olishda bir narsani ana shu niqob deyiladi yoki pastdan bir narsani yuzga qaratib tortish masalan yoki tepadan bir narsani yuzga qaratib tortish niqob lekin tashlab olish niqob emas tashlab olish degani masalan bosh boshiga bir narsani o'raganda ayol kishi o'shani ustidan yuziga bir narsani tashlab olgan masalan hozirgi kunda kepka kiyaptida ayollar qarasangiz shu narsa mumkin yoki shyapa kiyadida shlyapani ustidan kepkani ustidan bunday bir narsani tashlab oladi niqob emas u zontik u joiz bu narsa ko'rinmaydi yuzi o'shanda yuraveradi u yuzini yopganhda bo'lmaydi osh onamiz ham shunaqa qilganlar ustimizdan bir boshimizga bir narsa qo'yib olardikda deganlar mana ehrom paytida yuzimizni ochib tavob qilardik yurardik ibodat qilardik deganlar erkaklar kelib qolsa mundoq tashlab olardik ustimizdan degan bir narsani yuzimizga tashlab degan ana keyingi mavzuda kelyapti ehromdagi ayol yuzini yopadi erkaklardan isdol bilan isdol nima edik boshiga bir narsa tashlab o'shani ustidan tashlaydi masalan shapka kiysa yoki okay, shlyapa kiysa <laughs> masalan boshiga keyin uni ustidan bitta <laughs> latta tashlasa tabiiyki yuzini yopmaydi u to'g'rimi yuzidan <laughs> osilib turadi yuzidan osilib turadi yuzini yopmaydi lekin ana yani shu narsa istidol deyiladi bu farqi bor yuzni o'zini xos bunday o'rab mahkam qilib yopib olish bilan shlyapa kiyib boshiga masalan yoki ki, kepka kiyib boshiga uni old qismi borku o'sha old qismini narisidan bir bir narsa tashlab olish u yuzga tegmaydi u yuzi bunday yarim qarich bo'lsa ham narroqda osilib turadi u lekin yuz ko'rinmaydi har holda ana shunaqa qilib yurishlik joiz endi adashmasam bu narsa o'zi qadimda bo'lgan hamku masalan yevropa ayollari shunaqa qilib yurganmi shlyapani kiyib olib yuzidan paranja tashlab yurgan to'r tashlab shlyapani kiyib oladida yuziga paranja paranji to'r tashlab yuradi uni yuzidan nariroqda turadiui haligi to'ri lekin yuzi yopilgan ya'ni ko'rinmaydi yuzi o'z navbatida yuziga yopishib ham turmaydi niqob yopishganga o'xshab farqi shunda ya'ni isdol deyiladi o'sha narsa isdol narsais aslid lovgaiy osiltirish bir narsani degani mana hokimda keladi rivoyat aslom bin abu bakr roziyallohu anhu biz erkaklardan yuzimizni berkitardik deganlar mana ochiq dalil sahiy rivoyat va kunna namtashitu zalik fil ihrom undan avval ihromda o'zi sochimizni tarardik deyaptilar bu joyi bizga muhim emas o'sha yuzimizni berkitardik degan joyi kerak hozir mana erkaklar kelib qolsa yuzimizni berkitardikeap endi chunki unda erkaklar kam bo'lganda o'zi hajda odam baribir kam bo'lgan nisbatan hozirgi kunda u ochib yurib bek ochib yurib berkit degan narsaga imkon yo'q har qadamda erkak aralash qurilash bo'lib ketgan hamma yoq shuning uchun hajga boradimi umraga boradimi ehromda o'shanaqa kiyadian yani yuziga yopishmaydigan qilib bir narsa tashlab oladi lekin nima bo'lganda ham mana shu narsa dalilki har holda yuzni avratligi qo'lni avratligi ayol kishini boshqa joylari avratligidan yengilroq ekan mana aks holda chunki hajda ham umrada ham ochishga ruxsat berilmasdida uni yengilroq mi? ekan misol tarzda aytsak xuddiki erkak kishini ko'kragi avratmi avrat emasmi avrat emas lekin bu degani bitta odam erkak odam ko'kragini junini ko'rsatib masalan ko'chada yuraverami endi avrat emas degani kim shunaqa qilib yuradi ko'cha kuyda hammani oldida ha avrat emas to'g'ri erkakni avrati qayer kindikdan tizzagacha lekin endi ko'cha kuyda bitta shortikni kiyib yalang'och yuravermaydiku erkak odam to'g'rimi ayol kishini yuzi ham xuddi shunaqa deyapmiz qo'li bilan yuzi hop avratemasdir to'g'ri ixtilob bor avrat avrat emas deganda mayli avrat emasdur ham deng avrat emasdir ham deng lekin xuddiki erkak odam avrat emas deb ko'kragini ko'rsatib yuravermagandek ko'chada ayol kishi ham xuddi shunday avrat emas deb yuzini ochib yuravermaydi ko'chada imkon bo'lganda deyapmizda ya'ni avrat bo'lsin avratemas bo'lsin undan qat'iy nazar ya'ni faqat avrat bo'lishga borib taqalgani yo'qku masala baribir nima bo'lganda am yengilroq deyapmiz shuning uchun ham ma erkak odamga ehrom paytida o'sha ko'kragini ochib yurishliga ruxsat berilyapti ehrom bo'laganda shunaqa qilib yuradi erkaklar ko'kragini ochib yuradi hamasi endi ihromda ruxsat berilyapti ayolga esa xuddi shunday mana yuziga ruxsat berilyapti demak erkakni ko'kragi ayolni yuziga to'g'ri kelyapti qarang mana va adı, bu narsa bizga nimaga foyda beradi yuzni ochish masalasi zarurat holatlarida bugungi kunda rasm tushishi kerak dokumentlarga masalan hech kimni niqob bilan rasmga tushgani qo'ymaydi hijob bilan qo'ysa ham katta gap rasmga tushadi o'shanda keyin o'sha rasmni kimlardir ko'rishiga to'g'ri keladi erkaklar bir joyga borganda pasportini beradi qaraydi unga yuzingni och deydi yuziga qarashga to'g'ri keladi u aeroportlardami bir shunga o'xshagan tekshiruv joylarida erkaklar uni ko'rishga to'g'ri keladi gohida yuzini kimsan men seni taniy deydi ana shunga o'xshagan vaziyatlarda aytyapmiz bu ya'ni avrat hukmida emas xuddiki erkak odam masalan ko'kragini hukmida avrat emasku faqat bunday endi bir uyot yuzasidan yopilinadi ayollarni yuzi ham shunga o'xshaydi deyapmiz ya'ni agar avrat bo'lganda uni ochishga ruxsat berilmasdi avrat bo'lganda ayolni yuzi deyapmiz ochishga ruxsat berilmasdi avrat emas ekanki ochishga ruxsat berilndi faqat nima degani bu yopish kerak fitna degani yani erkak odam xuddiki mana ko'kragini yopish kerak qegandek aslida ixtilof bor yuz avratmi yo'qmi degan narsada endi bir mazhabga bo'rib gapirdik biz lekin baribir yopadi baribir ayollar fitna bo'lmasligi uchun o'sha yerda yuzini yopadi ya'ni qanaqa qilib yopadi erkaklar oldida yaytganimizdek qo'l bilan yopadimi yopsa bir narsani tashlab yuradimi yuziga mana yana boshqa rivoyatda fotima bintul munzirdan kelyapti u kishi aytganlar biz yuzimizni ehromda holatimizda berkitardik deganm asmo bin ab bakr siddiq bilan yurganimizda sahir rivoyat imom molikda kelgan rivoyat imom ahmadda keladi oyisha roziyalohu anhu aytadilar kana rukban bina nahnu ma rasulillahi alayhi vasallam muhrimat biz rasululloh sollallohu alayhi vassallam bilan ehromdaligimizda oldimizdan erkaklar o'tib qolsa ulovda boshqada biz oldimizga kelganda birimiz yuziga jilbobini boshidan tushirib olar edi mana jilbobini yuziga boshidan tushirib olardi bu degani masalan ro'mol o'rashganda boshlariga keyin o'shanda boshni ustidan yana bir narsa o'rab qo'yganda matoh haligilar kelib qolsa erkaklar bundoq tushirib olgan yuziga boshidagi o'rab qo'ygan narsasidan misol uchun aytsak mana sallaga o'xshagan narsani boshga o'rab qo'yib bunday bir burchagini keyin yuzga tashlab olinadiku shunga o'xshab agar oldimizdan o'tib ketsa ya'ni yuzimizni ochib olardikuh yopyaptilarmi erkaklardan yopyaptilarm sulo alohualayhi vasllam bunga iqror bo'lganlar ko'rganlar bu, bu? yopishlik erkak odamdan baribir kerak degani unda De, ulamolar so'zlarini keltiribdi mana ibn hazm imom xoroqiy imom navaiy ibn hajar hammalari yuqoridagi ma'noni aytganlar ayol kishi ehromda ya'ni yuzini boshini yopadi boshini yopadi faqat yuzi ochiq bo'lishligi joiz faqat o'sha erkaklar bo'lsa fitna bo'lmasligi uchun baribir yuzini ham bir narsa tashlab şey yopib oladi endi hozir <laughs> ayol kishi yuzini <yüzünü> ochish kerak <laughs> ehromda deyildi to'g'rimi hozir <laughs> biz ikki o'tni orasidamiz yuz qayer o'zi ayollar ro'molni qanaqa o'rash kerak unda yuz ma'lumki tahoratda yuvlaydigan joy yuz peshonani soch chiqqan çık qismidan boshlab quloqqacha yuz to'g'rimi <laughs> keyin tagi iyakkacha yuz iyak tomog'i tagi ana shu yuz hammasi shular yuz hozir ayol kishi ehromni yuzini ochish kerak bo'lsa endi qarang yuzini ochish kerak yuzimni to'liq ochay desa ma'lumki avrat qismi ham qisman ochilib qoladi to'g'rimi masalan quloqqacha ochishni imkoni yo'q quloqqacha ochdinizmi endi quloq ham ochilib qoladi oz mos to'g'rimi yoki peshonani endi soch chiqqan joyigacha ochaman desangiz ozmoz sochlar ochilib ketadi endi aniq qilib yuzni mundoq chizib ochib bo'lmaydiku oldimizda ikkita yo'l bor hozir yuzni ochaylik deb qarang yuzni ochaylik deb avratni ham ochilib ketishlikkacha ochishimiz kerak bu birinchi yo'l ikkinchi yo'l bor oldimizda avrat ochilib ketmasin deb shu yuzni ochishni kamaytirishimiz kerak garchi ihromni yuzni och bo'lsa ham qaysi birini qilinadi yuz ochilsin deb avratni ochib yuboriladimi avrat ochilib ketmasin deb yuzni kamroq ochilinadimi ana shu ikkinchisi qilinadi avrat ochilib ketmasin deb yuzni kamroq ochilinadi ya'ni masalan peshonadan yuzni yarmidan ro'mol o'raydi iyagidan ro'mol o'raydi qulog'igacha ochilib ketmasligi uchun chunki bu ikkinchisini tanlaganimizn sababi mana yuzni o'zini ham yopishga erkaklar o'tib qolsa ruxsat berilyaptimi yuzni o'zini yopishga ruxsat berilyapti demak o'sha hajda ehromda bo'lsin umrada ehromda bo'lsin yuzni yopishga qisman ruxsat berildi baribir lekin biror joyda avratni sochni quloqni tomoqni ochishga qisman bo'lsa ham ruxsat berildimi hech qayerda ruxsat berilmadi unga to'g'rimi sochni ochishgami quloqni ochishgami tomog'ni ochishgami demak biz ruxsat berilgan narsani ya'ni yuzni ochishlikni qurbon qilamiz mayli yuz ozroq yopilib ketsa ham hech narsa qilmaydi deymiz ruxsat berilmagan joy ochilib ketmasligi uchun quloq peshonalar tomoqlar ochilib ketmasligi uchun natija nima <laughs> bo'ladi shunda yuzni och degani bilan endi haligi ro'molni tovoqdek qilib qulog'inggacha o'rab olasan degani emas qulog'inggacha ochib yuzingni kichikroq qilib iloji boricha ochib o'raysan yuzingni iloji boricha kichikroq qilib ochib o'raysan toki qulog'inggacha ochilib ketmasin yog'i peshonanggacha sochinggacha bg tomog'inggacha ochilib ketmasin yuzingni kichikroq qilib ochib ochasan degani chunki yuz o'zi masalasi buni yengil mana yopilib ketsa ozroq zarar qilmaydi lekin qolgan avratlar ochilib ketsa u zarar qiladi ibn qiladiq kitobida mana shunday deganlar shu yerda to'xtasak bo'ladi keyingi mavzular mana ehromdagi ayollar mahsimi etikmi kiyish hukmi va boshqa ishton kiyishligi ichidan ko'ylak kiyishligi yoki e bo'yalgan kiyimlar kiyishligi masalalari kelar ekan inshaalloh buni keyingi darsda davom ettiramiz allohu alam